Assalomu alaykum. Bugun biz sizlarga Scopus ma'lumotlar bazasi, undagi xalqaro jurnallar hamda maqola chop etish to'g'risida ma'lumot beramiz. Scopus ma'lumotlar bazasidagi jurnalni qanday tanlash kerak? Eng oson va tez natijaga erishish mumkin bo'lgan usul bu o'zingiz ilmiy tadqiqot olib borish jarayonida siz murojaat qilgan jurnallarni tanlashdir. Xalqaro yuqori nufuzga ega bo'lgan nashriyotlarning ilmiy jurnallarda nashr qilinayotgan ilmiy maqolalarini o'rganib ko'rishingiz mumkin. Bunda siz jurnalning nomi bilan izlashingiz maqsadga muvofiq emas. Buning o'rniga jurnalning nufuziga, nashr yo'nalishiga va iqtiboslik darajasiga e'tibor berish lozim. Scopus ilmiy texnika bazasida jurnalni tanlash uchun Scopus sayti orqali kirish mumkin. Scopus saytiga kirgandan keyin hujjatlar orqali, universitetlar orqali hamda avtorlar, ya'ni mualliflar orqali jurnallarni qidirishimiz mumkin. Buning uchun kalit so'zimiz, ya'ni o'z mutaxassisligimizdan kelib chiqqan holda kalit so'zni yozib qidiruvga berishimiz mumkin. O'shanda bizga bir nechta o'zimiz sohamiz bilan bog'liq jurnallar topiladi. O'sha jurnallar orqali CGR, SNP kodlari orqali ularni tekshirib, sifatli yoki sifatsizlik darajasini aniqlashimiz mumkin. CGR hamda SNP kodlari har doim birdan baland bo'lishi kerak, o'rtacha, ya'ni 1 bo'lishi kerak. Birdan past bo'lgan jurnallar, jurnallarda maqola chop etish tavsiya etilmaydi. Agar siz naukometrik ko'rsatkichlari yuqori bo'lgan ilmiy jurnalda maqola chiqarmoqchi bo'lsangiz, Scopusning referativ ma'lumotlar bazasida ishlashingiz ma'qul hisoblanadi. Ushbu ma'lumotlar bazasi har doim yangilanib turiladi va 40 mingdan ortiq ilmiy jurnallarni indekslaydi. Ushbu platformada ilmiy jurnallarning impact faktori, sohasi va boshqa ko'rsatkichlar orqali saralab olish mumkin. Bunda asosan jurnalning so'nggi 3 yildagi ko'rsatkichlariga e'tibor berish lozim. Batafsil ma'lumotni scopus.com source web sahifasidan olishingiz mumkin. Jurnalni tanlaganingizdan keyin maqolani uning talablariga mos ravishda rasmiylashtirish kerak. Xalqaro jurnallar talablari O'zbekiston jurnallariga qaraganda anchagina qat'iy bo'ladi. Maqola aniq tizimlashtirilgan bo'lishi, mazmuni tushunarli va ixcham bo'lishi lozim. Bundan tashqari bir nechta rasmiy hujjatlarga ham e'tibor berish lozim. Masalan, dolzarbligi va maqolaning hajmi, maqola tuzilishi, adabiyotlar ro'yxati hamda havolalarning rasmiylashtirilishi va hokazo. Agar siz chet tilini yetarli darajada to'liq bilmasangiz, maqola to'liq tayyor bo'lganida va rasmiylashtirilganda uni ingliz tiliga tarjima qildirishga kirishsa bo'ladi. Maqola terminologik jihatdan to'g'ri akademik ingliz tiliga tarjima qilinishi lozim. Buning uchun esa ilmiy tarjimalar bilan shug'ullanadigan ishonchli ixtisoslashtirilgan tarjimonlik sohasiga murojaat qilish afzaldir. Bu holatda tarjima maqolaning ilmiy yozilish uslubini hisobga olgan holda va terminologiyani to'g'ri qo'llagan holda qisqa vaqt ichida amalga oshiriladi. Tarjima qilingan va rasmiylashtirilgan maqolangizni jurnal ma'muriyatiga yuborishdan oldin asoslantiruvchi xat tuzishingiz maqsadga muvofiq. U sizning tadqiqotingiz maqsadi va vazifalarini aniq o'z ichiga olishi lozim. Agarda asos mavjud bo'lsa, maqolaning amaliyotiga tatbiq etilish imkoniyatlarini ham ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Odatda maqolalar bir necha tekshiruv bosqichlaridan o'tadi. Maqolaning mavzusi, jurnalning yo'nalishiga to'g'ri kelishi, rasmiy to'g'ri tuzilganligi, 2 va undan ortiq taqrizchilar tomonidan ilmiy taqriz berilishi shular jumlasidandir. Scopus ma'lumotlar bazasiga kirgan xalqaro jurnallarda maqola chop etish orqali mualliflar bir nechta afzalliklarni qo'lga kiritadi. Birinchidan, siz ushbu yo'l bilan o'zbek va rus tiliga nisbatan yanada kengroq bo'lgan auditoriyani qamrab olishingiz mumkin. Sizning ishingiz bilan butun dunyo olimlarining katta qismi tanishish imkoniga ega bo'ladi. Ikkinchidan, sizning maqolangizga ushbu yo'l orqali katta ehtimol bilan boshqa chet el mualliflari tarafidan havola, ya'ni iqtibos keltiriladi. Bu esa sizning Hirsch indeksingiz oshishiga xizmat qiladi. Uchinchidan, yuqoridagi 2 banddan kelib chiqqan holda agar sizning maqolangiz Scopus ma'lumotlar bazasida ko'p marotaba chop etilsa va Hirsch indeksingiz yuqori bo'lsa, siz har xil ilmiy loyihalarda, tanlovlarda, grantlarda ishtirok etishda imkoniyatga ega bo'lasiz. Bu esa ilmiy faoliyatingizni moliyalashtirishda eng yaxshi sharoitlar beriladi deganidir. Scopus ma'lumotlar bazasiga kirgan ilmiy jurnallarda maqolalar chop etish, agar siz Scopus ma'lumotlar bazasiga kirgan ilmiy jurnallarda maqolangizni mustaqil nashr ettirishga qaror qabul qilsangiz, quyidagi biz bergan ma'lumotlarga rioya qilishingiz foydali bo'ladi.